Ey, man nihoyat erga tegdim man ham. Yashang. Jo'ra, to'yingga to'yona, baxtli bo'l. Ko'rdingizmi, man kelin baraka keldida. To'g'ri. Shunaqa ekanda. Onasi qara. Ko'z tegmasin, 3 kundan beri go'sht yeb yotibmiz. Qarang a. To'g'ri. Ayni biz keldik, orqamizdan baraka kirib keldida. To'g'ri. Bo'lishi mumkin. Dada, yomg'ir yog'yapti. Barakani sezyapsizmi, his qilyapsizmi? Zo'r ekansan, ey, zo'r. Ahvolimni tushunishga harakat. Dadjon, Oyjon, man ketdim onamnikiga. Bo'pti, onangga salom ayt. Aishvaryani qarang o'ynagan. Yeb qadariga chalpak свет o'chdi. Nima, puli tugadimi свет ni? Nima o'chadi? Nima o'chirishdi? Ye, ana свет keldi, ye. Ko'rdingizlarmi? Man gapirishim shart emas. O'zlaringiz uchun bilolinglar bo'ldi. Aka, texnika olmoqchi edik, yosh oilaydik. Ko'rdingiz? Man kelganimdan keyin baraka yo'qolib keldi. Texnikalar olyapsiz. O'chir ovozingni. Man tug'ilganimdan Lareto texnikalarini olaman degan niyatim bor edi. Lareto'ning kir mashinasini bilasanmi? Парной sistemada ishlaydi. Kiyimlardagi viruslarni o'ldirib, allergiya chaqirtirmaydi. Wi-Fi bilan ishlaydi. Telefoning bilan boshqarib o'tirsang bo'ladi. Холодильник ini qara kattaligini, bu no frost tizimida ishlaydi. Hamma joyini bir xil muzlatadi. Свет o'chsa ham 12 soat ichidagi narsani muzlatib turadi. Gazlarini qara, baquvvatgina zo'r ishlaydi. Mana bu вытяжка si bor-ku, vang qilib asabingga tegmaydi. Inverter motori, tokni kam yeydi. Lareto texnikalari Italiya texnologiyalari asosida ishlab chiqariladi. Servis xizmat ko'rsatishiga 3 yil beradi. Butun respublika bo'ylab. Motorlariga 10 yil garantiya beryapti. Barakasini bersin menga u ishqab. Shaqqa ham qo'yshding a barakani, a? Shaqqa ham qo'yshding a? Barakanikimi? Ayting. Yo'q. Ayting. Ha, ba shunaqasi. Tinchlikmi, dadajon, nima bo'ldi? Ukangni sudidan kelyapman. 3 yil beradimi deb umid qilib o'tiruvdim. 10 yil berib yubordi. Ko'zmi, dadajon, barakani? Man kelganimdan keyin 10 yil beraveribdi-da. Sen jinnimi? Sen jinnimi? Barakami? Sen jinnimi? Bu baraka emas, palakat-ku. Yo'q. Qayerga? Onangni Yomg'ir yog'di chak-chak, tayyor bo'ldi kelinchak.